Xotin, uylab o'tirma. Endi men jonim bilan Antaliyaga ketaman. Jonim, meni o'ylamasangiz ham bachalar o'ylang dadasi. Xotin, men bachalarni o'ylab sen bilan qolsam, sen meni urib mayib qilib qo'yasan. Undan ko'ra men bu jonim bilan Antaliyaga ketaman. Bu menga mehr beradi. Menga oy jonim. Xotin sog' bo'lasan, ketdik. Dadasi Antaliya? Dadasi? Dadajonisi? Voy, tushim akani, Xudoga shukr. Dadajonisi. Yana urmoqqa keldingmi, xotin? Yo'q, urmayman, siz dadajonisi. Shuncha o'rganlarimiz uchun meni kechiring. Hay. Hay, endi urmaysanmi? Yo'q, bundan keyin umuman urmayman dadasi sizni, xo'pmi? Hamma ishlaringizni qiling, men osh qilib qo'ydim, xo'pmi? Hay. Cheta xotin ichida bir dardi bormi deyman-da. Mang choy dadasi. Rahmat xotin. Osh qanday bo'libdi? Osh zer bo'libdi xotin. O'zi tinchlikmi menga buncha iltifot ko'rsatibsan? Shuni aytsam dadasi tush ko'rinman. Tushimda bir qiz sizni Antaliyaga olib ketayotgan ekan. Siz bizlarni tashlab ketmaysiz, to'g'rimi dadasi? Yo'q, nima? Agar o'ngimda bo'laydimi, shu qizni ham sizni ham to'g'ri ayirgan bo'laydim. Ha, nima bo'ladi dadasi? Ichi tomog'im qurdi xotin. Ha, o'zingiz solib beradim choy. Mamollarga qarab keling. Yo, choy-chi. Ra'no, menga qarang, bizlar Antaliyaga ketayotganimizni xotin bilib qolgan. Uyimaki menga yana ikkimizni ham yirtadi kelsangiz, kelma. Tushim makiran, yurakina makirgan ekan. Bera keling. Bera sizni. Bera keling.